O'tgan. Assalomu alaykum hammaga. Mana bizda O'zbekiston hojilarimiz o'tirishibdi mana. Hammaligi Madinada shom namoziga tayyorgarlik bo'lyapti. Mana hammaligi O'zbekiston davlatdan kelishgan. Xola, qayerdansiz? Qayerdansiz? Xorazm. Xorazm. Birinchi marta kelyapsizmi? Birinchi martami? Hajga birinchi martami? Hajga ikkinchi martami? Voy, mashalloh. Siz? Siz ham Xorazmdan. Mashalloh. Hammanglarni yetkazsin mana shunday kunlarga. Inshaalloh mana Surxondaryodan. Sizlarchi qayerdan? Qashqadaryodan mana. Qayerdan? Termizdan mana. Navoiydan. Hajlaringlar mabrur bo'lsin.